Nima bo'ldi, ko'rdingizmi? Yo'q, boshliq bilan gaplashdim. Boyagi buyruqda aytyapti, buyruq bor deyapti. Nima buyruq bor ekan? Qonun, prezidentimiz tasdiqlagan qonun. Hozir qarindoshlari bilan gaplashganimda ular norasmiy og'zaki buyruq kelgan 3-4 ta familiya bilan aynan shularni oldiga hech kim kiritilmasin, hech narsa kiritilmasin degan. Bu qanchalik to'g'ri siz kirib chiqqaningizdan keyin buni tasdiqlaysizmi? Tasdiqlayman. Buni o'zlari ham aytishdi. Bizni boshimiz ikkita emas, bizga ko'rsatma bo'lgan. Kim ko'rsatma bo'lganini aytmadi lekin. Ko'rsatma bo'lgan, aka to'g'ri tushuning. Ishdan ketib qolamiz ertaga biror narsa bo'ladigan bo'lsa. Shu darajada bo'lib. Aynan demak, insonni orqasidan ishdan ketishni xohlamayman aka. Ha, demak, Boburni oldiga hech kimni kiritmaslik bo'yicha buyruq kelgan. Yo'q, Bobur yana o'sha 4 ta deyapsiz-ku. Ha. Shunaqa ko'rsatma bor dedi. Shuning uchun xafa bo'lmang dedi. Keyin boyagi 2 kundan keyin ruxsat berdi-ku. Bo'lmasa dedim, men shu joyni ishlab oldim. 2 kundan keyin kelaman aka. Siz hozir bu muassasani boshlig'i bilan gaplashdingizmi? Boshlig'i bilan, shaxsan boshlig'i bilan gaplashdim. Boshlig'i to'g'ri tushuntirdi. Aka, meni anaqa joyim yo'q dedi. Qanaqa ko'rsatma bo'ladigan bo'lsa, qonuniy ta'minot bo'ladigan bo'lsa, siz ham meni to'g'ri tushuning. Menga anaqa joyi yo'q, men ko'rsataman deyapti. Lekin bizda ko'rsatma bor, o'sha taqiqlangan deyapti. Keyin 2 kungacha ham hech narsa mumkin emas degan joyi bor dedi. Keyin men aytdim, kecha issiq kiyimda chiqqan uyga, yoz kiyimda chiqqan bola. Ertaga to'g'ri kelmaydi-ku bu, shamollab qolsa nima bo'ladi? Kiyimini ham olishga ruxsat bermayapsizlar desam. Aka, ichkarida yechinib o'tiradi, sharoit zo'r, issiq. Ovqatlarini beradi, hamma narsasini beradi. Men kecha ham aytganman zakazni ekanlar.